Vaqti zamonasida bir inson farzand ko'radi, o'g'il farzand. Farzandiga Abdulloh deb ism qo'yadi. Vaqt o'tib ikkinchi farzandli bo'ladi. Ikkinchi farzandiga ham Abdulloh deb ism qo'yadi. Uchinchi farzand, uchinchi farzandiga ham ulardan kam bo'lmasin deb Abdulloh ismini qo'yadi. Uchta o'g'il, uchalasi ham ismi, nomi Abdulloh. Ota ona bilan birgalikda har uchala o'g'ilga haqiqatda go'zal tarbiya beradi, bemisl tarbiya beradi. Fahmu farosatda, aql va idrokda tengsiz qilib ularga go'zal tarbiyani berishadi. Haqiqatda insonlar havas qiladigan darajada xulq-u atvor sohibi bo'lishadi. Vaqt o'tib, soat o'tib, lahza o'tib otaning vafoti yaqinlashadi. Ota o'lim talvasasida gapirayotgani zo'rba zo'rakay chiqib, og'zidan zo'rg'a chiqadi. Abdulloh meros oladi, Abdulloh meros olmaydi, Abdulloh meros oladi. Shu uch so'zni aytadi-yu jon uziladi. Abdulloh meros oladi, Abdulloh meros olmaydi, Abdulloh meros oladi. Hammamiz uchun mubham bu. O'g'illar otani kafanlab bo'lishgandan so'ng, dafn marosimlari o'tkazilingandan keyin, ta'ziya marosimlari batamom tugagandan keyin bu mubham jumlani ma'nosini anglab bilmaydilar. Nima uchun? Otamiz ikki o'g'ilga meros tegib, bir o'g'il meros olmasligini aytdilar. Qaysi birimiz? Merosdan mosuvo qaysi birimiz? Uch Abdullohdan qaysi biri meros olmaydi? Hamma hayratda. O'zlaricha fikrlab bir qarorga kelishdi. Bu masalani qozining hukmiga havola qilamiz. Qozining huzuriga boramiz. O'sha zamonda eng yaxshi ilmli qozini axtarishdi. Qarasalar, Madinada haqiqatda ilm saviyasi yuqori darajada bo'lgan bir qozi bor. Yo'lga chiqishdi. Har uchala aka-uka yo'lga chiqishdi. Bilamiz, arab diyorlari cho'l sahrolardan iborat. Sahroning ulovini bilamiz, tuya. Yo'lda uchala aka-uka borayotib bir musofir yo'lovchiga ko'zlari tushadi. Haligi musofir yo'lovchi u yoqdan bu yoqqa tentirab yurgan bo'ladi. Nimadirni qidirayotganligi o'zining holatidan ma'lum. Bularning oldiga kelib, "Ey birodarlar, mabodo mening tuyamni ko'rmadingizmi?" Uchala aka-uka, "Biz hech qanday tuyani ko'rganimiz yo'q" deb yo'llarida davom etishadi. Ikki qadam bosgandan so'ng to'ng'ich katta Abdulloh aytadiki, "Ey birodar," haligi yo'lovchiga qarab, musofirga qarab, "Ey birodar, mabodo tuyangizning ko'zi ko'r emas edimi? Bir ko'zi ko'r emas edimi?" Musofir aytadi, "Haqiqatda tuyamning bir ko'zi ko'r edi." "Ha, unday bo'lsa ko'rganim yo'q." Musofir hayratda. Ko'rmagan bo'lsang, tuyamni ko'rmagan bo'lsang, undagi sifat, xislatni qayerdan bilding? Tuyangizni ko'rganim yo'q xolos. Ikkinchi o'rtadagi Abdulloh aytadi, "Ey birodar, mabodo tuyangizning bir oyog'i cho'loq emas edimi?" Haqiqatda cho'loq edi. Haqiqatda cho'loq edi. Buni qayerdan bilding? Ha, yo'q, tuyangizni ko'rganim yo'q. Uchinchi Abdulloh. Uchinchi Abdulloh musofir yo'lovchiga qarata aytadiki, "Mabodo tuyangizning dumi yo'q edimi?" Haqiqatda dumi yo'q. Bunday bo'lsa ko'rganim yo'q. Musofir hayratlanadi. Bu uchala aka-uka tuyani ko'rmagan bo'lsa, o'g'irlamagan bo'lsa, undagi xislatlarni, undagi sifatlarni qayerdan bilyapti? Musofir aytadi, "Sen uchalang mening tuyamni o'g'irlading. Endi to'g'ri qozining huzuriga boramiz, qilgan o'g'riliging uchun javob berasan. Uchala aka-uka tabassum bilan haligi yo'lovchiga aytadiki, musofirga aytadiki, o'zi shusiz ham, sensiz ham biz qozining huzuriga borayotgan edik. Bir masala bizni qiziqtirganligi uchun bizlar qozining huzuriga borayotgan edik. Kel biz bilan hamroh bo'l. Uchalalari aytgan qozining oldiga boradilar. Haligi musofir yo'lovchi qoziga shikoyat qiladi. Ey qozi janoblari, shikoyatim bor. Mana bu 3 aka-uka meni tuyamni o'g'irladi. Qozi so'raydi. Sizlar haqiqatda buning tuyasini o'g'irladingizmi? Uchala aka-uka aytishadi, yo'q, o'g'irlamadik. Musofirdan so'raydi, sen qanday asos, dalil bilan bularni o'g'riga chiqaryapsan? Agar bular o'g'ri bo'lmasa, mening tuyamni ko'rmagan bo'lsa, mening tuyamning sifatlarini qayerdan biladi? Mening tuyam ko'r edi. Katta akasi ko'rligini bildi. Mening tuyam cho'loq edi. Ikkinchi aka, ikkinchi o'rtadagisi uning cho'loqligini bildi. Tuyamning dumi yo'q edi, uchinchisi dumi yo'qligini aytdi. Bunga nima deysiz? Qozida ham shubha paydo bo'ldi. Bir-biri so'radi. Birinchi to'ng'ichini chaqirdi. Katta Abdullohni chaqirdi. Katta Abdullohni chaqirgandan keyin savol berdi. Ko'rganing yo'qmi? Ko'rganim yo'q. Uning ko'rligini qayerdan bilding? Shu joyda fahmu farosatda tengi yo'q ekanligi, mislsiz ekanligini ularning har uchalalari bildirdi. To'ng'ich Abdulloh aytdi. Bu so'raganidan keyin, bu yo'lovchi mendan so'raganidan keyin 2 qadam bosdim. Oyog'im ostiga qaradim. Oyog'im ostidagi o'tlarning yarmi o'ng tomondagisi yeyilgan, chap tomondagisi yeyilmagan. Bir qator, bir xil mana shunday holatni ko'rdim. O'ng tomondagi o'tlar yeyilgan, chap tomondagi o'tlar yeyilmagan. O'shandan bildimki, buning tuyasi ko'rligini. Qozi hayratlandi. Haqiqatda ko'z ko'r bo'lsa bir tomonni ko'rmaydi. Bir tomonni yeb ketgan. Bo'ldi, sening daliling o'tdi, sen o'g'ri emassan, chiq. Ikkinchisi chaqirildi. Ikkinchisini chaqirgandan keyin ikkinchisiga yana shu savolni berdi. Tuyani o'g'irladingmi? Yo'q, tuyani o'g'irlaganim yo'q. Unda uning cho'loqligini qayerdan bilding? Men ham xuddi akam singari borayotganimda oyog'imni ostiga qarasam, tuyaning izlarini ko'rdim. Tuyaning izini qarasam, bittasi chuqurroq bosilgan, bittasi sayozroq bosilgan. Demak, shundan bildimki, tuyaning bir oyog'i yo cho'loq, yo og'riydi. Chunki ikkinchi oyog'ini bosishlik uchun birinchi oyog'ini qattiqroq bosishlik kerak. Ikkala iz ikki xil ekanligini ko'rib, uni cho'loqligini angladim. Farosatga 5. Bo'ldi, sening daliling ham o'tdi. Uchinchisini chaqirdi. Uchinchisining bahonasida aytgan so'zi nima edi? Tuyaning dumi yo'q edi. Buni qanday dalil isbot qilib berasan? Uchinchi Kenjatoy Abdulloh aytdiki, men tuyani xislatini barchasini yaxshi bilaman. Tuya haqida to'liq ma'lumotga egaman. Tuya axlatini chiqarayotgan vaqtda dumli bo'lsa mana bunday holatda chiqaradi, dumsiz bo'lsa mana bunday holatda chiqaradi. Tuyaning tezagini ko'rib, uning dumsiz ekanligini bildim deb aytgan ekan. Qozi hayratda. Qozi qoyil qoldi. Qoyil qolmasdan haqiqatda iloj yo'q. Musofirni chiqarib haydab, bular o'g'ri emas, tuyang o'zi yo'qolgan, borib o'zing top deb musofirni chiqaradi. 3 aka-uka endi o'zlarining masalalari bo'yicha qoziga savol berdilar. Otam vafot etishlik chog'larida bizga mana shunday so'zni aytdilar. Abdulloh meros oladi, Abdulloh meros olmaydi, Abdulloh meros oladi. Buning mazmun mohiyatiga biz tushunmadik. Bu nima degani? Qozi ham hayrat. Shunda qozi aytdikim, bo'ldi. Bu masalaning yechimini sizlarga ertaga aytaman. Ungacha sizlar uchun hozirlangan falon mehmonxona bor, o'sha yerga borib bir kuningizni, tuningizni o'tkazasizlar. Ma'qul. Uch aka-uka bir uyga, xonadonga kirgandan so'ng fahmu farosatda o'ta ziyrak uchalasi katta to'ng'ich aka aytdikim, qozi ortimizdan ayg'oqchi qo'ydi. Shuning uchun har bir holatingizga e'tiborli bo'ling. Diqqatingizni har bir holatga qarating. Birozdan keyin ularga taom olib kelindi. Go'sht olib kelindi. Bir laganda go'sht olib kelindi. Go'shtni ko'rgan to'ng'ich aka aytdikim, bu go'shtni yemanglar, bu go'sht itning go'shti. Itdan tayyorlangan go'sht. Buni yemanglar. Bu harom. Yonida non bor edi. Ikkinchi o'g'il aytdikim, bu nonni qornida homilasi bor bo'lgan ayol pishirgan. Endigina yaqinlashgan tug'ishlik jarayoni yaqinlashgan ayol buni pishirgan. Buni ham yemanglar. Nima uchunligini keyinroq aytamiz. Uchinchi kenjatoy Abdulloh aytdikim, demak qozi valadi zino ekan. Haromdan tug'ilgan ekan deb aytdi. Buni eshitgan ayg'oqchi to'g'ri borib, haqiqatda qozi ayg'oqchi qo'ygan edi. To'g'ri borib qoziga aytdi. Ey qozi, ular siz bergan taomni yemadilar. Itning go'shti dedilar. Siz bergan nonni ham yemadilar. 9 oylik qornida homilasi bo'lgan ayolning noni dedilar. Uchinchisi, eng yomoni, sizni uchinchi o'g'il, uchinchi Abdulloh valadi zinoga chiqardi. Qozi darg'azab. Qozi darg'azab bo'ldi. Kelasi kun kelganda chaqirdi. Sizlar nima asos bilan ovqatni yemadingizlar, nonni yemadingizlar va sen nima asos dalilga binoan meni valadi zinoga chiqarding? To'ng'ich Abdulloh aytdi: Ey qozi janoblari, go'sht olib kelinganda qaradim. Go'shtning birinchi qismida suyak bor edi, keyin go'sht bor edi, keyin yog' bor edi. Bu halol qilingan chorpo hayvonlarning go'shti emas edi. Vaholanki halol qilingan chorpo hayvonlarning tuzilishligi teskari bo'ladi. Birinchi suyak bo'ladi, keyin go'sht bo'ladi, keyin yog' qoplaydi. Haqiqatda qo'y go'shtini hammamiz ko'rganmiz. Xuddi shu shaklda yirtqich hayvonlarniki teskari bo'lar ekan. Birinchi suyak, keyin go'sht, ichki qatlam yog'. Shundan buni itning go'shti ekanligini bildim. Qozi haligi oshpazni chaqirdi. Oshpazdan so'radi, kechagi pishirgan ovqat go'sht qaysi hayvonning go'shti edi? Ey qozi, bu qo'yniki edi. To'g'risini ayt. Bunday bo'lsa jazolayman. Jazodan qo'rqgan oshpaz cho'pon hamma qo'ylarni suruvga olib ketib, ulgurmadim qo'yni olishga. Qarasam bir it turgan ekan, sizning hukmingizni bajo qilishlik uchun o'sha kuchukni, o'sha itni suyib, bularga ob taom qildi. Yana qozi hayratlandi. Lol qoldi. Ikkinchisidan so'radi. Ikkinchisidan so'radikim, sen qayerdan bilding? Nima asos daliling bor? 9 oylik homilador ayolning pishirgan noni deding. Aytdi. Tandir, hammamiz tandirni bilamiz. Tandirda yopishlik, non yopishlik jarayonida homilador ayolning qorni tandirga tegib, aytgandek nonni yopib bilmaydi. Uzayotganda ham uni ko'rib bilmaydi. Tag tomoni pishganmi yo'qligini bilmaydi. Tag tomoni xomligini ko'rib, uning qorni o'sha xom joyini ko'ra olmadi. Qorni xalaqit berdi. O'shanda men bildimki, bu non xom, o'sha uchun xom nonni yemaslikni bularga aytdim. Qozi nonni pishirgan ayolning huzuriga, xonadoniga odam yubordi. Qaytib keldi. Ey qozi janoblari, kecha nonni pishirgan, yopgan ayol hozir tug'ishlik jarayonida ekan. Yana hayrat. Uchinchisi, Uchinchi Abdullohga savol berdi. Sen qayerdan bilding? Sen bizni, meni valadi zinoda ayblayapsan. Aslida nimaligini, meni kimligimni qayerdan bilding? Uchinchi o'g'il aytdi. Hech bir vaqtda haqiqiy mu'min, nikoh ila tug'ilgan mu'min musulmon, mu'min musulmonning ortidan ayg'oqchi qo'ymaydi. Mu'min musulmonga ishonadi. Ishonchsizlik bu valadi zinodan kelishligingizga bir sabab deb gumon qilib shuni sizga aytdi. Qozi darg'azab borib so'radi. Onasidan, yaqinlaridan borib so'rab surishtirsa, haqiqatda qozi valadi zino ekan. Zino orqali dunyoga kelgan ekan. Keldi. Kelgandan keyin hukmni chiqarish vaqti yetdi. Meros ikkitasiga tegishli edi, uchinchisiga emas. Keldi, aytdi. Katta Abdulloh, ikkinchi Abdulloh. Birinchi, ikkinchi o'g'illarga meros tegiladi, uchinchisiga meros yo'q. Nima uchun? Bunga sabab nima? Valadi zinoni faqatgina valadi zino biladi, ko'ra oladi deb qozi aytdi. Bular ham hayratlandi. Valadi zinoni, haromdan tug'ilgan bolani haromdan tug'ilgan bola taniydi deb qozi aytdi. Kelishdi. Qaytib kelib safardan kelgandan so'ng onasidan so'rashdi. Ey onajon, kenjatoy o'g'li Abdulloh, uning tug'ilishlik jarayoni haqida gapiring. Ey bolam, uning tug'ilishlik jarayonini men bilmayman. Bir kun otang masjidda ibodat qilishlik uchun borganida masjid ostonasining oldida bir bola chaqaloqni bir kishi tashlab ketgan ekan, o'shani o'ziga farzand qilib o'ziga olib kelgan edi, uni kimligini bilmayman deb ona aytdi.